Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana sizlar bilan yana bir marta diydor ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugun inshaalloh marketing fanidan boshlagan loyihamizning 5-chi darsidamiz. O'tgan darsda offline marketing instrumentlari vositalari haqida gaplashgandik. Bugun inshaalloh sizlar bilan online marketing instrumentlari haqida gaplashamiz. Xo'p. Shu mavzuni boshlashdan oldin bir yaxshi latifa bor edi. Shundan boshlaylik. Yevropa psixologiyasini o'rgansangiz yoki psixosomatikasini o'rgansangiz, o'sha davolash, ong osti orqali davolash yo'llarini o'rgansangiz, bitta zo'r narsa bor. Yevropa shu eng mashhur psixologiyalar, psixologlari sizga tavsiya qilishadi. Affirmatsiyalardan foydalaning, iloji bo'lsa shu bilan meditatsiya qiling deb turib. O'z musulmon odamni meditatsiyasi namoz bo'ladi. Endi uni 7 yil avval buni chuqur o'rganib chiqqanmiz. Bir zo'r latifa bor shu haqda. Affirmatsiya o'zi nima? Bir yaxshi sizning kayfiyatingizga pozitiv ta'sir qiladigan gaplarni har kuni oynaga qarab doimiy ravishda aytishingiz yoki ko'zingizni yumib o'sha erishmoqchi bo'lgan orzularingiz ro'yxatini birma-bir sanab aytib chiqishingiz, vizual o'sha holatga erishdim deb tasavvur qilishingiz, mana shuni hozirgi zamonaviy psixologiya tilida aytiladigan so'zlarni affirmatsiya, o'sha vizualizatsiya va o'sha orqali meditatsiya deb aytishadi. Voy zo'r latifa bordan. Bir yigit shu narsani o'rganibdi-da, bir 2 oy mashq qildi. Navichok ekan hali, uyga kelib bir kuni meditatsiya qilib, mana men yaxshiman, Xudoga shukr, soppa sog'man. Men shu orzumdagi uyni olyapman, o'sha orzumdagi mashinani minyapman. Hammasi yaxshi, men sog'lomman, men boyman deb affirmatsiya orqali o'zini davolamoqchi, ruhiyatini, kayfiyatini ko'tarmoqchi bo'lib o'tiribdi ekan. Bir 25 daqiqalar shug'ullangandan keyin hali meditatsiya bilan avjiga chiqibdi-da. Eng avjiga chiqibdi. Endi meditatsiyada trans holati deydi bunaqa narsani. Pik paytiga chiqibdi-da. Xuddi o'sha joyiga chiqqanda hali yigitni kichkina hojatga chiqqisi kelib qolib birdaniga qistab. No, hisoblab ko'rdi 25 daqiqa deganda mana shu pik joyiga yetib keldim, avjiga. Endi shu hojatga borib keladigan bo'lsam yana noldan boshlashim kerak. Mana shu avjiga chiqib olishim uchun yana 25 daqiqa vaqt ketadi deb o'ylab siqilibdi-da. Nima qilsam bo'ladi? 2 oydan beri mana shu psixologiya, psixosomatika bilan, ong osti bilan o'zimni davolashni o'rganyapman. Men ham professional bo'lib qo'ygan bo'lsam kerak debdi. Men ong ostim orqali podsознание deydi. Inglizchasiga subconscious. O'sha orqali men tanamni boshqaraman deydi. Rostdan mana meditatsiya orqali tanani zichligini o'zgartirsa bo'ladi. Gravitatsiya qonunlarini yengib o'tsa bo'ladi yoki vaqt, zamon, makonga oid qonuniyatlar buzib o'tsa bo'ladi. Endi Xudo taolo bergan bunaqa qobiliyatlar ba'zi bir insonlarga karomat deymiz biz. Musulmon bo'lmagan, endi har doim avliyolarda karomat deb o'rganib qolganmiz. Musulmon bo'lmagan odamlarni ham ko'rishingiz mumkin. Ular ruhiyatini shu qadar kuchaytirib tanasini to'liq boshqarish rejimiga o'tadi. Olovlarni ustidan yuradigan rohiblarni ko'rishingiz mumkin yoki tiliga qaynab turgan qo'rqoshini qo'yib, kuyib ketmaydigan yoki yaqinda chiqdi shu Afg'oniston taraflarida yog'di shunday qo'li bilan qozonda turgan yog'di shopirib turgan odamni ko'rishingiz mumkin. Ularni qo'lini kuydirmaydi, sababi ong osti orqali shu qadar tanasini kuchli boshqarishadiki, kuydirish darajasi issiqligi ularga ta'sir qilmaydi. Mixlarni ustiga yotadigan, bo'yniga shunday nayzani qo'yib sindiradigan odamlar videosi YouTubega yozsangiz bir dunyo chiqib keladi. Endi hali yigit bizni qahramonimiz o'tiribdi-da, 2 oy shug'ullangan affirmatsiya bilan 25 minut o'sha meditatsiya qilib eng avjiga chiqqan payt kichkina hojat kelib qolgan yigit to'xtadi. Men deydi, bormayman hozir. Ong ostim orqali tanamni boshqaraman debdi-da, affirmatsiya qila boshladi. Shu gapirib kelgan sen zo'rsan, sen sog'lomsan degan joylarni o'zgartiribdi-da. Shab to'xtab bir 10 daqiqalar meni kichkina hojatim kelmayapti. Menda hammasi yaxshi, kichkina hojatga borish shart emas deb
Rosa gapirtirdi o'ziga. Gapiray turun 10 daqiqa o'tgandan keyin o'sha affirmatsiyasini o'zgartirib qo'ygan ekan. Meni tagim ho'l emas, meni tagim ho'l emas. Voy, xullas kalom. Bu bugungi mavzumizga ham taalluqli narsa. Juda ko'p bizneslar meni tagim ho'l emas rejimiga o'tib qolgan sababi kecha 2019-yil marketing va sotuv bo'limida sotuv sohasida eng yaxshi yozilgan kitob 2020-yilgi eng trendga chiqqan bir kitob qo'limga tushib qoldi onlayn. Shuni varaqlab chiqqanimda yaxshi yozgan ekan. Bir statistikani keltirgan 95% biznes 10 yillikda nishonlamaydi degan. Ochilgandan keyin birinchi 10 yillikda yopiladi deyapti. 80% birinchi 2 yildan o'tolmaydi. Ochgandan keyin 10 ta odamdan 8 ta biznesmen birinchi yil yoki ikkinchi yilda yopib yuboradi deydi. Ikkitasi 10 yilgacha chidab beradi va oxiri bittasi 10 yildan yorib chiqadi u tomoniga. Nimaga shunaqa degan savol qo'yganda, rostanim nimaga shunaqa? Nimaga 10 tadan 2 ta biznes yashab qoladi, 8 tasi birinchi 2 yilda yopilib ketadi? Bunga albatta 2 ta turdagi omillar sababchi. Birinchisi internal factors and external factors deymiş, ichki omillar va tashqi omillar. Tashqi omillar endi shunchaki bizda bahona deb aytiladi. Hokimiyat bilan kelishmay qoldik, nalog bosdi yoki raqobat kuchli ekan, reket va hokazo va hokazo. Endi u zamonlar menimcha o'tib ketdi, hozir xudoga shukr sharoit yaxshi. Bo'lib ham bitta zo'r gap bor, O'zbekistonda biznes qilgan odam dunyoning lubbay chekkasida biznes qiladi degan. O'shaning uchun mashqda qancha qiyin bo'lsa jangda shuncha oson bo'ladi. O'zbekistonda biznes qilishda yaxshi yo'lga qo'ygan odam men o'ylayman muvaffaqiyatli odam bir o'zining sohasida. Xo'p, internal factors, o'sha ichki omillar ko'proq sabab bo'lib 10 ta boshlangan biznesdan bor yo'g'i ikkitasi 2 yildan uyog'igacha chidab berar ekan. Lekin bor yo'g'i bittasi 10 ta biznesmendan bittasi 10 yildan ko'proq bitta sohada biznes qilib tura olar ekan. Sababi tashqi omillar emas, sababi ichki omillar. Ya'ni marketing va menejmentni to'g'ri tizimga sola olmagandan bo'ladi. Yo xodimlar to'g'ri boshqara olmagan, yoki mijozlarni ehtiyojini to'g'ri baholay olmagan, o'zini mahsulotini sota olmagan. Endi sizda shuncha falon hajmda mahsulot bor degani siz boysiz yoki daromadingiz yuqori degani emas. Mana misol O'zbekistonda yer osti boyliklari 11,3 trillion dollarga yaqin yer osti boyligimiz bor. Bugun как раз o'sha geologiya qo'mitasiga borib dars o'tib keldik. Juda yaxshi odamlar ekan, baraka topishsin. Ularga ham shu gapni aytdim mana. Singapur suvni ham sotib olib ichgan. Yaponiya yoki Janubiy Koreyada hech qanaqa tabiiy boylik yo'q O'zbekistonga solishtirganda. Bizda salohiyat juda ham katta. Turizm jihatdan ham, tabiiy boylik jihatdan ham, lekin yalpi ichki mahsulotni odam boshiga bo'ladigan bo'lsak, ulardan 15-20 barobar farq. Bizda hali 2 ming dollarga yetganimiz yo'q, ular 30 ming yuqorida yurishadi. Nimaga? Demak, salohiyat yoki resurs har doim sizni muvaffaqiyatingizni ta'minlab bermas ekan. Siz uni qanday ishlata olasiz? O'sha narsa muhim. Endi inshaalloh bugun shu chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deydi. Biz tabib emasmiz yo boshqa sohada gapirish haqqimiz yo'q. Shu marketing sohasi ozgina gapirmoqchiman. Nasib qilsa shu marketing instrumentlari, o'tgan safar offline marketing vositalari, instrumentlari haqida gaplashdik. Masalan, har bitta o'zini hurmat qilgan biznes egasida bo'lishi kerak bo'lgan offline marketing instrumentlari bor. Bu bo'lishi mumkin vizitkalar, flyerlar, katalog bo'lishi kerak, brand nomi tushirilgan har xil sovg'alar. Yana nima haqida gaplashdik? Narujniy reklama, tashqi reklama, ommaviy axborot vositalarida beriladigan reklamalar. Neki bo'lsa, internetga bog'liq bo'lmagan hamma narsa bu offline marketing instrumentlari deb atalar ekan. Endi bugun xudo xohlasa sizlar bilan onlayn marketing instrumentlari haqida gaplashamiz. Nimaga kerak bu narsa? Onlayn marketing instrumentlari. Bu qachondir darsimizda ham aytganmiz. Insonning umri mana 3dan 1 uyquda o'tsa, 3dan 1 ishda o'tadigan bo'lsa, 3dan 1 oilasiga qolayotgan bo'lsa, yaqinlariga, do'stiga, ishdan keyin, ishdan tashqari ishlarga. Shuni o'zi ham hozir mo'ljallangan narsaga sarflanmayaptida. Gilam nomli dastur ro'molcha bo'lib kelyapti oilaga. Sababi pandemiyadan oldin statistikaga ko'ra 4 soat vaqtini odamlar internetda ishlatishadi.
umrini 4 soatini, har kunining 4 soatini. Hazda kim narsa emas, 24 soatning 1 soati bu umringizning 4% degani. Hozir 16% haqida gaplashyapmiz. Umringizning 16%ini internetda ishlatar ekansiz. Pandemiya hamma yoq qamal bo'lib, uydan chiqmaganingizdan keyin bu ko'rsatkich 7 soatga chiqqan. Eng ko'p o'tiradigan platformalar, o'zbek segmentda o'tiradigan platformalar hozir Facebook, Instagram, Telegram, YouTube va TikTok bo'lyapti. Shu 5 tasida yotib olib umrimiz ketyapti bor-ku. Xuddi shundan, agar siz biznesmen bo'lsangiz, to'g'ri yo'lda foydalanishingiz mumkin ekan. Bunda sizlarga inshaalloh onlayn marketing instrumentlari yordamga keladi. Bugun shu haqda gaplashamiz. Xo'p, nima qolib ketdi? Ha. Nimaga 95% biznes egasi 10 yillikda nishonlanmaydi, 80% 2 yillikda ham nishonlanmaydi deb turib savol qo'yganda zo'r narsani aytgan. Sababi dedi, men o'sha 5% o'rganib chiqdim. O'sha muvaffaqiyatli biznesmenlarni e'tibor qilsam, ular bechoralar na bir social mediada, ijtimoiy tarmoqda akkauntlari bor ekan, ba'zi birlarining emaili ham yo'q deyapti-da. Ular bularga nisbatan bitta farqi bor ekan, vaqtini juda ham yuqori qiymatda investitsiya qilib kiritib, yuqori qiymatda o'ziga qaytadigan narsalarga sarflar ekan deydi. Masalan, eng qimmat narsa o'zi ongli inson bilishi kerak, bu narsani shuni qabul qilish kerak, anglash kerakki, vaqt pul emas hattoki. Sizni yoshligingiz, umringiz, vaqtingiz, shu quvvatingiz, e'tiboringiz sizni eng qimmat narsangiz. O'sha narsani to'g'ri sarflay olish kerak. Ular eng yuqori narsalarga sarflay olishadi deydi. Na masalan bugun bitta biznes trener bilan gaplashib qoldik. Yaxshi narsani gaplashib shunda aytdimki, hozir TikTokda videolar qilyapti ekan, keyin har xil negativ kelyapti, yozilyapti desa, men aytdimki, siz hamma ham bu dunyoda 100% to'g'ri yo'lda tura olmaydi. 70% to'g'ri yo'lda tursangiz, 80% haq bo'lsangiz ham o'sha joyda, o'sha platformada siz yaxshi narsalarga gapirib turing, sababi yarim yalang'och ishtoni yo'llarida 1 millionga yaqin podpischilari bor. O'shani odamlar dunyoning muvaffaqiyatli insoni yo qizi yoki yigiti shu bo'lsa kerak deb o'ylayapti. Odamlarda umuman dunyo qarashini o'zgartirib kerak bo'lsa, dinning D harfini tushunmaydiganlar fatvo beradigan bo'lib ketgan hozir. O'shaning uchun hamma o'zini ishini qilsin-da, siz ham u platformada turib xizmat qiling dedim. Endi to'g'ri qabul qilasiz. Bitta konsertga biz shunaqa hal qilib qoldik. 300 ming so'mga bilet olib kiramizda, 300 ming so'mga kitob olmaymiz. 30 ming so'm bo'lsa talashamiz. Lekin qayerda qalang'asanglarni konsertiga 300 ming so'm bo'lsa hech savdolashmay olasiz. U olinadigan biletdan keladigan foyda bir 2 soatlik mazza qilib xiring-xiring ko'rish yoki to'g'ri madaniy hordiq kerak-ku, lekin olinadigan kitobdan keladigan foyda, farzandlaringizga beriladigan u orqali tarbiya yoki biznes treningga sarflaysizmi yoki onlayn juda kuchli kurslar bor. 1000 dollar, 2000 dollar kurslarni bemalol hozir 200 ming, 300 ming olsangiz bo'ladi. Yoki ba'zi bir platformalarda O'zbekiston to'liq sotib olgan, shu 2020 yil oxirigacha to'liq o'sha platformalarda tekin kurs olishingiz mumkin. O'shalarga vaqtini, umrini, pulini sarflamayapti bizning xalqimiz. O'shaning uchun to'g'ri tushunaverasiz dedim. Endi shunday gaplar. Qaytaylik. Okay, davay ketaylik dedi. O'sha xo'p, onlayn marketing instrument haqida gaplashamiz bugun. Eng birinchisi, avvaldan ota-bobolarimiz zamonidan bo'lmasa ham yaqin 30 yildan beri bor bo'lib kelgan narsa bu sayt. Sayti yo'q firma unchalik jiddiy firma bo'lmaydi. O'shaning uchun siz biznes egasi sifatida yoki biror bir sohaning professionali sifatida iloj boricha o'zingizni xususiy saytingizga ega bo'lishingiz kerak. Sayt qilish avval qiyin edi, to'g'ri. Men akam rahmatli programmist bo'lgan, yonida ko'p o'tirib yordam berib, o'sha zamonda biz saytlar yaratganmiz. Hozir lekin pistapocha bo'lib qolgan. Hech program dasturchilikka o'qimasangiz ham, hozir konstruktor saytlar bor. Kirib o'zingiz dizaynni salpal YouTube'dan o'rganib olib, qilib tashlasangiz bo'ladi shaxsan o'zingiz. Yoki landing page degan narsa bor. Agar sayt sizga qimmatlik qiladigan yoki ko'p vaqtingizni oladigan bo'lsa, visitni page'lar bor. Bitta bet bo'ladi xolos. Landing page deydi uni otini. Visitni sayt o'shanaqa zakaz qilishingiz mumkin. 200 mingga ham, 100 ming so'mga ham hattoki hatto texnika beradiganlar bor. Masalan, freelancer.com yoki Quark, Upwork degan
freelancerlarda jamlagan saytlar bor. Rossiyaniki Quark.ru, Upwork bor, freelancer.com bor. O'zbekistonda ham ko'p os freelancer o'z chiqdi, InfoShop bor o'zimizda. Loyiha, shunga o'xshagan ko'p saytlar bor. O'zbekistondagi, Rossiyaniki, SNG bo'yicha, hatto Yevropa yo Hindistonda, Pokistonda hozir 1-2 o'rinda Bangladesh ketyapti. Bangladeshda freelancerlar ham yaxshi. O'shalar saytiga kirib, men mana shu biznesim bor, shu bo'yicha shunga sayt qilib berish kerak yoki landing page qilib berish kerak desangiz, freelancerlar o'zini stavkasini qo'yib boshlaydi. Men dedi, $100 qilib beraman. Men $70 qilib beraman. Men $50 qilib beraman. Bir xillar chiqadi. Aka men sizga tekinga qilib beraman dedi. Faqat meni portfoliomga shakllantirish uchun kerak. Kirib turib like bosib qo'ying, keyin tagidan maladesiz zo'r bola ekan mana shu shunga sayt qildiringlar deb yozib qo'ysangiz bo'ldi. Chunki professionallar doim yuqori stavkada yurishadi, novichoklarga hali endi yangi freelancer bo'lib registratsiya ro'yxatdan o'tgan bolalar yoki yigitlar, qizlar yoki yosh katta professionallar professional bo'lish darajasiga yetmoqchi bo'lgan endi boshlovchilarga ko'p zakaz tushmaydi buyurtma. Sababi ularda portfolio yo'q. Oldin nima ish qilib qo'ygansan degan savolga javob bera olmaganliklar uchun. Lekin ishi yaxshi bo'lishi mumkin, qo'lidan keladi. Hatto o'shalar tekinga sizga sayt yoki landing page qilib berish mumkin yoki marketing tizim qilib berish mumkin sizga. O'shalarga murojaat qilish kerak. Endi sayt haqida gaplashdik. Online demak marketing instrumenti. Birinchi biz gapirishimiz kerak bo'lgan narsa sayt. Bizda unchaligimcha rivojlanmagan bo'lishi mumkin, lekin chetda ba'zi bir konferensiyalarga qatnashsangiz, exhibition, o'sha yarmarkalarda qatnashsangiz, sizdan albatta vizitka so'raydi, katalog so'raydi, albatta sayt so'raydi. Saytingiz bo'lmasa, ne seriozni yondashadi. U jiddiy odam emas ekan u. Sayt yo'q ekan, yana biznesmenman deydi. O'shaning uchun birinchi demak shu sayt ekan, onlayn marketing vositalarimizda birinchisi, ikkinchisi SEO degan narsa bor. SEO yoziladi. Bu project managementdagi yoki qaysi oti? Corporate governance degan fan bor. Korporativ upravleniye degan o'sha korporativ boshqaruvda. Unda SEO degan narsa bor. CEO, Chief Executive Officer deydi. O'sha bosh menejerga o'xshagan narsa. U boshqa, biz hozir gapirayotgan marketingdagi SEO boshqa. Buni otini Search Engine Optimization deydi. Ya'ni qidirishni optimallashtirishda o'shunaqa narsa bor. Hozir marketingda eng ko'p rivojlangan, ya'niki saytingizni ichini yoki sizni vizitni saytingizni, hatto social media ijtimoiy tarmoqlardagi kanallaringizni ichini optimizatsiya qilsa bo'ladi. Masalan, hozir juda ham savodli yoshlar ko'pligi uchun o'zbek tilida falonchi kino boyvik deb yozsangiz kam narsa chiqib keladi, lekin professional boyvik o'zbek kino deb turib u bilan boyvik degan so'zni boyvik deb yozsangiz ko'proq kino chiqib keladi. Sababi savodi sir hech kim yuqori bo'lib ketganlar shunaqa ko'p terib Google o'zini big datasiga shunday kiritib ketavergan. Mana shu search eng ko'p qo'llanilyapti O'zbekistonda deb turin. Ayni o'shanaqa so'z yozilgan saytlarni, ayni o'shanaqa yozilgan platformalarni Google da birinchi yozganingiz tepaga chiqarib ko'rsatsa, siz zo'r buyoqda yozdin, orqaga olib ketaverasiz. O'zi aksariyat 90% foydalanuvchilar Google da masalan biror bir narsa tersa, o'quv markazlari Toshkentda deb yozsa yoki logistika Toshkentda, dostavka v Toshkentda deb yozsa, birinchi betdagiga ikkinchisiga o'tmaydi. Googleda masalan butun dunyoda 130 milliondan ziyod sayt bor hozir. 8 milliard bo'ladigan bo'lsa, har 80 ta odamdan, yo'q, har 70 ta odamdan bittasi sayt bor ekan, do'st. Of. Zo'r narsa. Qarang, 130 million sayt bo'ladigan bo'lsa, siz hozir men bir qidirib ko'ray qani. Google ga kirib ko'ramiz. Xo'p. Dostavka v Toshkentda deb yozaman. Dostavka v Toshkentda. Xo'p, dostavka v Toshkentda deb yozsam 4,5 millionga yaqin
4,5 millionga yaqin menga ma'lumoti bor saytlar chiqar, ma'lumoti bor platformalar chiqarib berdi. O'shlarda eng birinchisida turgan narsa bu Bringo.uz. Bringo.uz adashmasam oziq-ovqat yetkazish bo'yicha hozir O'zbekistonning eng yaxshi brendlardan. Undan keyin yana Bringo.uz chiqyapti, undan keyin Express24, Pasta.uz chiqyapti. Vaholanki 90% odam qidirgan odam nima qidirishdan qat'iy nazar ikkinchi betga o'tmaydi. İkinci betga 10% o'tishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha siz birinchi betga chiqishingiz kerak. Birinchi betni ichida bo'limim 63% birinchi 3ta chiqqan sayt bor, o'shandan pastga tushmaydi. Shuning uchun siz psixologiya, iste'molchining psixologiyasini yaxshiroq tushungan holda men boshlab aytgandim, Latifa, eshak bo'lganimda qayerga borardim? Iste'molchi bo'lganimda nima deb qidirardim deb u tomondan qarang. Siz ehtimol oyoq kiyim ishlab chiqaradigan odamsiz, paypoq ishlab chiqarasiz, kiyim ishlab chiqarasiz yoki mebelmi, yoki kompyuter sotasizmi, telefon farqi yo'q. Iste'molchi nima deb qidiradi? Masalan, Samsung A51 bo'ldi. Ko'pchilik unda yo'q yozmaydi. Yoki Optim yoki chakana savdo. Kim sotadi Samsung A51 bo'lishi mumkin. Endi ko'rishingiz mumkin, SEO deb yozsangiz, to'liq katta programmalar bor buni o'rgatadigan. Xudo xolasa, men hozir har birtasini kirib to'liq tushuntirib beradigan bo'lsam, soatlab gapirish kerak, qisqaroq qilamizda. SEO umuman u tomondan nima deb qidirishini anglab, xuddi o'sha so'zlar bilan qanchalik ko'p siz ichingizdagi, saytingiz ichidagi ma'lumotlarni boyitsangiz, Google sizni birinchi betda chiqarishi, bo'lib ham birinchi 3ta betda chiqarishi, birinchi 3talik ro'yxatda chiqarish ehtimoli balandroq bo'ladi. Endi kontekstli reklama degan narsa ham bor. Endi agar uni ham bir bafurcha gapiramiz, pulini to'lasangiz birinchi 3talikka chiqaradi. Topda turasiz, kiradi, har birta klikdan sizni pulingizga yechib olaveradi. Uni nasib qilsa bafurcha gaplashamiz. Xo'p. Keyin media reklama bor, teaserli reklama degan narsa bor. Media reklama bu grafik banner ko'rinishida bo'lishi mumkin yoki video ko'rinishida bo'lishi mumkin. Men hozir ko'p saytlarga kirsam, oxirgi bir oyda eng ko'p ko'rayotgan media reklamam bu Kia Seltos degan o'sha bir nardaga o'xshagan narsa aylanib, keyin Kia'ning mashinasi chiqib beladigan video. Sizda ham ehtimol shunaqa bo'lishi mumkin. Ko'p aylanyapti. Ular katta soqa tikishgan bu sohaga. Xo'p, o'shanaqa bo'lishi mumkin yoki shunchaki aylanib turadigan grafik banner ko'rinishida reklama chiqib qolishi mumkin saytning o'rtasida yoki boshida yoki oxirida. Teaser deb nimaga aytiladi? Teaser desa ko'pchilik hali energetik suv tushunadi. U teaser emas, teaserni reklama deb turin. Любой bitta saytga kirsangiz, chap tomonda pastroqda yo o'ng tomonda saytni o'rtada ma'lumot ketadi, ikki chekasidan bunday lik-lik deb turib chiqib turadigan saytlar bo'ladi. Boshda ortib boradi, shunday chiqaverib o'ynayverib, o'sha asabda o'ynaydigan narsani otini teaserni reklama deydi. Saytlar bilan kelishib, bu kam xarjroq narsa. Ayni sizni sohangizga yaqinroq va trafikga ko'proq trafik deb turin. Sayt qidirilgan paytda Google'dan yo Yandex'dan farqi eng ko'p kiriladigan shu saytlar eng pastda o'zi ro'yx range nima deydi o'zbekchasini rating. Ha, ratingda nechinchi o'rinda turishi, necha marta o'qilgani, o'sha maqolani o'rtacha statistikasini, umuman saytlarni statistikasi bor. Shuni saytlardan olsangiz bo'ladi va eng ko'p sizning sohangizga taalluqli odamlar ko'p yuradigan saytlarga siz teaserni yoki mediyani reklama berishingiz mumkin ekan. Keyin onlayn katalog qilishingiz mumkin. Ba'zi bir reklamni platformalar bor, shunaqa saytlar. O'shunda siz o'zingiz mahsulotingizni onlayn ko'rsatishingiz mumkin. Ya'niki Allbiz degan sayt bor. All.biz. Bu SNG davlatlarida eng kuchli bo'lgan, mana Alibaba butun dunyoda Optim bozoriga, Amazon butun dunyoda chakana bozoriga, eBay bor, o'shalar bo'ladigan bo'lsa, SNGni o'zimizda auditoriyaga moslangan All.biz degan sayti bor. O'sha OLX bor. OLX bu bitta O'zbekiston sayti emas, to'g'ri o'zida u sotib oldi. Hozir OLX da rusi bor, KZ-si bor, TJ hammasi bor. O'sha OLX Flagma ham O'zbekiston emas, Flagma bor, Glotter bor. Mana shu saytlarda o'zingizni
mahsulotingiz reklamasini qo'yishingiz mumkin. Keyin xalqaro konferensiyalar, xalqaro yarmarkalar bo'ladi, hozir onlayn yarmarka bo'lyapti. Mahsulotingizni shunday videoga olib turun, narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib, prema translyatsiya qilib turun, onlayn hozir yarmarkalar tashkil topgan. Bu ham koronavirus sharofatidan. Keyin bitta zo'r video bor, uni qo'ysammi, gapirsammi, gapirmasammi deb ko'p o'ylanyapman. Ehtimol gapirarman bir kuni. Ya'ni bu O'zbekistonda bir 20 yil yo 10 yil yaqin 10 yillikda paydo bo'lishi mumkin bo'lgan virtual reality va augmented reality bilan bog'liq online 3D bozorlar haqida. Inshaalloh bu haqida batafsil bir kuni gapirarmiz. Lekin fikrni ilib ketib, o'zlari qiladiganlar uchun juda ham zo'r imkoniyat bo'ladi. Agar mavzu ochadigan bo'lsak bu mavzuni. Xo'p, ko'pchilik mana makro korzinkalar chiqqandan keyin open air markets deydi, ochiq bozorlar bor, mana qo'yloq, chorsuga o'xshaganlar. Shularda savdo sezilarli ravishda tushganda, yoki mana kiyim do'konlari, Indenim, Olmax, Viqor, Xtrendy, Allambalolar chiqqandan keyin haligi ham yaxshi, qaysi oti? Big Button, ha, Button deyim savdosi yaxshi. O'shalar chiqqandan keyin Ipodrom, Bekbaraka, Abu Sahida sezilarli ravishda savdo tushdi-da. Ya'ni yopiq bozorlar bu tabiiy narsa, Yevropada o'zi shunga o'tib ketishgan open air market topolmaysiz Yevropada. Yopiq bozorlar ko'paygani sayin ochiq bozorlar sekin kichrayib, savdosi tushib o'z-o'zini yo'qolib ketadi. Lekin hozir uje odamlar to'liq mana bu internet degan o'lgurda ichiga kirib ketib qolyapti. Ko'p mana bu kinolarni ko'rsangiz, zamonaviy kinolarni ko'rsangiz, odamlar hammasi individualizmga berilib ketgan, bunaqa ochiqlarni taqib olib, bir o'zi yashab, shuni ichiga kirib ketgan virtual olamni ichiga o'shanaqa qilib sekin-sekin signal berishyapti, lekin u ham bir qismi haqiqat. O'sha virtual bozorlarda sekin rivojlanishini ko'raverasiz. Va nihoyat email marketing degan narsa bor, O'zbekistonda unchalik jar rivojlanmagan, lekin chet elda ko'p bundan yaxshi foydalanishadi. Shunaqa zo'r datalari bor saytlar, любой bitta sohani yozsangiz, o'sha bo'yicha O'zbekistonda nechta yoki biror davlatda nechta oyoq kiyim ishlab chiqaradigan, oyoq kiyim sotadigan joylar yoki firmalar bo'ladigan bo'lsa, emailni sizga shunchaki tarsil etib beradigan pulni to'lasangiz yoki kontaktini beradigan, hatto manzilini ham beradigan o'sha navigator, Yandex navigatorga o'xshagan, Google Mapsga o'xshagan zo'r-zo'r dasturlar bor. Pulni to'lab qo'ysangiz, qayerda sizni klientingiz, o'sha bozormi, savdo do'konimi yoki ishlab chiqarish obyektimi yuribdi, nechta ishchisi bor, kvadraturasi-yu manziligacha to'liq olsangiz bo'ladi. Bizlar endi asosan Yellow Pages bilan Golden Pages-ga o'rganib qolgan, lekin unda lokatsiyasi bilan dastur, endi bar dasturda jurnalga nisbatan ancha yuqoriroq. Email marketingda mohiyati nima? Email marketingda siz SMS rassilka jo'natishingiz mumkin, kommersiya predlojeniya jo'natishingiz mumkin. Bu katalog jo'natishingiz mumkin, offer jo'natishingiz mumkin. Chiroyli qilib yozish kerak, faqat emailda hech qachon hissiyotga berilmasligi kerak. Biz mana xudoga shukr diplomatiyada dip protokol degan fan o'tganmiz, diplomatik yozishmalar degan fanlar o'tganmiz. O'shunda aynan email haqida gapirilganda hissiyotga berilmasi kerak. Hech qanaqa buni undov umuman ishlatilmaydi. Yozganda o'zining shabloni bor. Assalomu alaykum yoki hello yoki zdravstvuyte falonchi, falonchi deb yozilganda keyin virgul qo'yiladi, keyin yoziladi. Bizning kompaniyamiz mana shu sohalarda o'z xizmatlarini sizga taklif qiladi. Shu yozasiz, agar sizni qiziqtiradigan bo'lsa, ushbu kontaktga murojaat qilishingiz mumkin. Oxirida best regards yoki sincerely sizga hurmat bilan falonchi falonchi bo'ldi. Hech qanaqa smile ishlatilmaydi email marketingda yoki jargon so'zlar ishlatilmaydi. Okay, xolis deb turib yozib sharmada bo'lmasi kerak. Email marketing shu rasmiy tilda yuritiladi bu, hatto shevaga ham jargon so'zlarga ham mumkin emas. Email marketing bitta yaxshi tomoni, ko'pchilik SMS rassilkadan foydalanadi. SMS birdaniga odam SMS o'qiydigan kayfiyatda bo'lishi mumkin, o'qimaydigan kayfiyatda bo'lishi mumkin, biror joyda turishi mumkin yoki jahli chiqib turgan bo'lishi mumkin. Birdaniga kelib qolsa, o'sha kompaniyangni ham boshqasini ham deb turin, jahli chiqib negativ effekt bo'lishi mumkin. Hatto telefon qo'ng'iroqlarida ham shunaqa.
kutilmaganda qo'ng'iroq qo'ysa, o'zimning odobi bor. Ertalab soat 9 gacha qo'ng'iroq qilish mumkin emas. Keyin 9 dan keyin, kechqurun 9 dan keyin juda ham yaqin insoningiz bo'lmasa, hech qachon delovoy zvonok qilish mumkin emas. Protokol bo'yicha shunaqa. Demak, sanadik yana bitta yaxshi narsa bor. Bu virusli video roliklar deb atashadi. Virusli video lavhalar. Tabiiy chiqish yeri iloji bo'lsa, masalan, telefonda biror bir o'zingizni mahsulotingizni reklama qilibmi yoki shunga oid biror narsani samimiy videoga olsangiz, o'sha trendga aylanib ketishi mumkin. Misol uchun birdan trendga aylanib, virus kim ko'rsa yana o'zi qilib qoladigan. Bu yil rosa ko'pini ko'rdik, o'tgan yil ham ko'rdik. Orasida pichoq qilinadigan ham rasvosi ham bor masalan. Kiki, do you love me? Deb bir narsa dedi. O'ziga yarashmaydigan qiliqlar bilan hamma yigitlar, qizlar, bolalar. O'sha rasvo misol bo'lsa ham, lekin virusni reklamni rolikka to'g'ri keladi. Yoki teaser iching Dubayga uching dedim, teaser iching erga teging dedim, ish qilib shunaqa trendda ham virusni reklamni rolikni ko'rganda bo'ldim. Xullas, shunday qilishingiz kerakki, o'zingizni mahsulotingizni ham reklama qilishingiz kerak, ham sarafanli marketingga o'xshab, kim ko'rsa o'shani reklama qilib ketaverish kerak. Bu zo'rda, masalan, bitta odam o'zini profilida reklama qiladigan bo'lsa, ko'rsa 6000-7000 odam ko'rar. Lekin 6000 odam ko'rib turin, uni hech bo'lmasa 1000tasi qiladigan bo'lsa, bu narsa progressiv ravishda ko'payib ketaveradi. O'shaning uchun virusni reklama rolik qilayotganda siz ma'lumotingiz qayergacha borishini hisoblashingiz kerak va xalq uni qanday qabul qiladi. Masalan, tarixda revolyutsiyalar ko'p bo'lganda, hukumat ag'darilib, yangi hukumat o'rnatish, shunga o'xshagan narsalar. Revolyutsiyada bitta qoida bor. Agar revolyutsiya qilolsangiz, xalq qahramoniga aylanasiz, chunki yangi hukumat zo'r qabul qilinishi mumkin. Xalq tomonidan odatda shuna qabul qilinadi ham. Agar revolyutsiya qilib turin, davlatni ag'dara olmay qolsangiz, xalq dushmaniga aylanib, kalla ketadi deydi. U tarixdan bo'lib kelayotgan gap. Mana Fransiyalarda ko'rgan bo'lishingiz mumkin, O'zbekistonda yoki boshqa davlatlarda odatda revolyutsiyalar nimagadir o'rtacha bir 70-73 kun muvaqqat hukumat deydi, shunaqa yashashadi, keyin yana o'z holiga tushib ketishadi. Xo'p, reputatsionni marketing degan narsa bor. Obro'ni juda saqlash kerak, juda ham e'tiborli bo'lish kerak. Marketologlaringiz, agar o'zingiz marketolog bo'lsangiz, saytlarda, ijtimoiy tarmoqlarda kommentlarga e'tiborli bo'lish kerak juda ham. Chunki bitta negativ ham sizni savdoingizga yaxshigina ta'sir ko'rsatishi mumkin. O'shaning uchun hozir hamma blogerlardan qo'rqib qoldi, chunki blogerlar o'zini ham marketing instrument sifatida foydalansa bo'ladi. Sababi obunachisi ko'p bo'lgan saytlar, Telegram kanallar, Instagram profillar, o'shalar orqali biznesingizni yurgizib yuborsangiz bo'ladi. Ayni o'sha bir ma'lum bir sohani o'zini professional egasi yoki o'sha sohani o'zini blogeri oz ko'payapti. Masalan, Bahriddin Chustiy oshxona sohasidan yoki kimni aytishimiz mumkin? O'zbekistonda kimlar bor? Xullas ko'pda. Blogerlar bittasini aytib, ikkinchisini aytmasangiz xafa bo'lib qolishadi. Ko'p druzyamizda bor, narazilab qolishib, tamam, men ham yomonlab bir narsa deb negativ yozib yuborishmasin. O'shaning uchun mana blogerlarga pul berib yoki biror bir narsangizni sovg'a qilib, yoki real samimiy yordam so'rab, aka mana shunaqa biznes ochyapsiz dedik, sizni juda ham hurmat qilaman, sizni juda ko'p odam o'qiydi, men ham shu tug'ilmasimdan boshlab sizni o'qib kelganman deb turib, rosa bir kompliment chiroyli qilib, endi yolg'on gapirmasdan aytsangiz yo'q demaydi. Aksariyat o'zbek blogerlari unaqa kibrli emas, kamtar, faqat vaqti yo'qroqda nimagadir. Keyin o'sha bloger o'zini auditoriyasiga yaxshigina katta auditoriyaga ega bo'lgan bloger ham sizni narsangizni reklama qilib yaxshigina foyda keltirishi mumkin. Xo'p, keyin bizda yana target qilingan reklamalar haqida oldin gapirgandik. Facebookda yoki Instagramda qanday qilib target qilish mumkin. Bo'ldi, xudo xolisi mana shular hozircha.
Ko'pincha firma hali ochilmasidan oldin yoki biror aksiya e'lon qilinmasidan oldin yoki biror bir loyihani boshlamasidan oldin tavsiya qilinadi. Facebook akkauntlarda yoki Telegram yoki Instagram akkauntda konkurslar uyushtirish. Misol uchun kimdir agar savdo markazini yuritgan yoki ochgan bo'lsa yaxshi biladi. Ochilish kuningiz birinchi kun qiladigan savdoyingiz undan keyingi bir 10 kun 20 kundan keyin ko'proq bo'ladi. Birinchi kunda o'zi bir 200-300 million savdo qilib yuborasiz, undan keyin 20, 15, 30 dan haydayverasizda. O'sha birinchi kunga qattiqroq tayyorlanish kerak. Grand opening ceremony deydi, o'sha ochilish marosimi zo'r bo'lishi kerak. Hozir faqat biziklar shu ochilish desa shu ulangan shar, keyin ikkita ayiq nemnek turganini tasavvur qiladi, emas. Shunchaki konsert qilib turib, ko'chadan odamni tortib olishingiz mumkin xolos. Ko'chadagi odam ayni uyidan Ayşe'de açılış böyle yaptı çünkü kiremen deyip çıkmaydı. Çünkü tamaşa kıladı, kıladı, kitadı, kalas. Bu siz için potansiyel klientmez. Potansiyel klientiniz, salahiyatli iktidarı var mücazını siz kendi topasız. Onu açılıştan bir ay olduğunu hareket kılış gerek. Biz açılışımız bir ay kaldı. Bengilletip, içtimai tarmakta yor varışız gerek. 10 kun qoldidan boshlab har kun reklama 9 kun qoldi, 8 kun qoldi va hokazo qoldi. Bitta konkurs chiroyli qilib e'lon qilsangiz, masalan 200-300 million savdo bo'lganda o'rtacha 20% ustiga qo'yiladi O'zbekistonda. 20% qo'yilsa 200 milliondan 40 million so'm sof foyda bo'lar ekan. O'shanda 40 million uchun bitta iPhone X ni yoki 3ta iPhone X ni yoki ikkitasi nima yo oddiy Redmi bo'ladimi oddiy soat smartwatch qo'ysangiz ham odamlar mana shunga qiziqib o'ynaydi mana shu konkurslarda. Bir 10 millionni shu 40 millionni 10 millionini promotionga, marketingga tiksangiz arziydi-da. O'shaning uchun konkursga yaxshi narsani qo'yib, eng ko'p tarqalgani Facebookchilar yaxshi biladi. Facebookda o'zingizni profilingizni podelitsa qiling va tagidan 3ta do'stingizni tag qiling deydi. Kommentga yozing. 3ta do'stingiz shuni Facebookga kirsa, avvalasi lentadan chiqib turadi. Yangiliklarga kiradigan bo'lsa, falonchi falonchi sizni kommentda haligi bir eslab oldi deb zikr qildi deb yozib qo'yadi. Voy, nimaga meni zikr qildi deb kirasiz, ichiga eslatdi deysiz, qarasangiz shu narsa. Agar siz ham iPhone jinnisi yoki smartwatch rosa kerak bo'lib turadigan bo'lsa, siz ham qilasiz. Umuman 6000 yoki 7000 do'stingiz bo'ladigan bo'lsa, shuni 10-15%ini ichida shu postida ko'rishingiz mumkin. Yana ulanib ketaveradi bu. Keyin oxiri random.org degan saytdan hammasini ro'yxatini olib turib, bitta aylantirib olsangiz, shu 3 marta aylantirsangiz, 3ta o'zi g'olib chiqadi. Bir tur g'olibini 3ta qilib qo'y desangiz, 3ta g'olib chiqadi. O'shularni keyin ochilish marosimiga chaqirib, rasmiy tabriklab bersangiz zo'r narsa bo'ladi. O'shani otini shu konkursda deyishadi. Ochilishdan oldin qilish kerak bu narsalar. Sababi to'g'ri, unda hamma yutmasligi mumkin. Bu yerda hech kim yutqizmaydi hamda. Bu lotereyaga nisbatan yaxshiroq narsa. Lotereya haqida zo'r narsa bor edi. Ilhomjon do'stimiz kechadan oldingi kun aytib berdimi? Keyin El Kommersant degan bir hindular sarkardasiga yaxshi bir Facebookda do'stimiz bor, o'sha ham post qildi. Eshitmaganlar, o'qimaganlar bo'lsa yaxshi, men tushuntirib beraman. Bir odam bozorga kelibdi-da. Yaqindan bir kishi so'radi shogirdlardan, sug'urta kompaniyalari qanaqa qilishlaydi deb. Keyin tushuntirib berdim shu misol bilan. Bir odam bozorga kelibdi. Keyin eshagini bog'lab ichkari kirib ketdi, qaytib chiqsa eshagi o'lib qolibdi-da. Keyin u bu endi nima qilaman debdi-da. Shoshma deb eshagini bozor orqasiga bir ko'rinmaydigan joyga olib kirdi-da. O'zi o'rtaga sahnaga chiqib, xaloyiq, xaloyiq deb baqirdi. Eshitmadim demanglar, bugun xudo xohlasa sizlar bilan bir zo'r aksiya o'ynaymiz. Yaxshi lotereya bor, lotereyaga 100 so'mlik eshak qo'yiladi deb baqirdi. Hamma nima bo'lyapti deb o'rtaga kelibdi, yig'ilishgan. Mana men o'zimni 100 so'mlik eshagimni aksiya orqali sizlarga sotmoqchiman, lotereya orqali. Mana kuponlar deb kuponni ko'rsatdi, oddiy varaq. Mana shu kuponni 1 so'mdan sotaman. Oralaringdan bitta baxtli insonga 1 so'm evaziga 100 so'mlik eshak nasib qiladi deb sotib boshlabdi-da. Keyin odamlar endi nima 1 so'm oddiygina kichkina pul bo'lgan, zato 100 so'm birga 100 tashlaydigan yechsa-da.
yutib qolishdan umidvor bo'lib rosa sotib olishibdi. Shunday haligi eshak yutib olaman deb haligi o'zi 100 tacha sotaman deb kutgan ekan. 1000 so'mlik sotib qo'yibdi-da. 1000 ta odam sotib olgan 1 so'mdan. Keyin oxiri lotereyani o'ynashibdi. Bitta odam yutibdi. Qolgan haligi 900 dan ziyoda 1 so'm ekan-ku. Ey, omadi bor ekan mana shu odam. Baraka top, haloling bo'lsin deb ketishibdi. Endi 1 so'm katta pul emas. Ketishibdi haligi 1 so'mlik yutib olgan odam. Ay, xurosa xursand. Aka yuring hali eshakni bering debdi. Ketdik, haloling bo'lsin, sen eshak yutib olding deb bozor orqasiga o'tsa eshak o'lib yotdi. Voy, eshagim o'lib qopti-yu, debdi. Ha, mayli endi. Sen hali atay lotereya yutib olding, sotib olding, mayli 1 so'mmas, mana senga 10 so'm pul beraman, rozi bo'lgin uka, endi kim bilibdi deysan eshak o'lib qolishini, debdi. Ha, odam xursand ekan, 1 so'm pul berib, 10 so'm 10 barobar qaytarib oldi, ha, mayli endi peshona ekan-da, deb ketibdi. Vaholanki bu eshakni, u bo'lib ham o'lgan eshakni egasida 990 so'm pul qolgan ekan. Mana shunaqa qilib lotereyalar ishlaydi, mana shunaqa qilib sug'urta kompaniyalari ishlaydi. Xo'p, boya konkurs ham shu gapdi. Mana masalan, bor yo'q sizdan ketadigan narsa bitta telefon, bitta smartwatch, bitta kitob bo'lsin ana. Lekin siz undan bir 30 barobar ko'proq foyda ko'rasiz. Trafik dedik-ku, o'sha trafik keladi. Sizni ochilish marosimingizga qanchadan qancha ko'p odamlar keladi. O'shularni sotib oladigan narsalar orqasidan bu pulingiz chiqib ketadi. Keyin oxiri bitta narsa esimga tushib ketib qoldi. Mass following degan narsa bor. Ko'proq Instagramda ishlatishadi. Instagram agar kanalingiz bo'ladigan bo'lsa, yurgiza olmayotgan bo'lsa, odam podpischi ko'p yig'a olmayotgan bo'lsangiz, targetga ko'p pul ketadigan bo'lsa, birorta ishlamaydigan vaqti ko'p, interneti bor, birorta qiz yoki bolaga, yoki uyda o'tirgan kimdirga shu internet kanaliga kirasan, administrator qilib qo'yaman. Bizning sohada eng podpischi ko'p kanallar bor deydi. O'shanga kirasanda hamma podpischiga turizm jo'natib chiqasan deydi. Ne bosib o'tiradi. Taq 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 bosib o'tiradi. Odatda masalan druzya tashlandi, o'sha sizga druzya bo'ldi deydigan bo'lsa, bir 80% qaytib yana druzya tashlaydi-da. O'shuna qilib followerlardan ham podpischilardan ham ko'paytirsa bo'ladi. O'zini podpiskasini ham ko'payadi lekin. Boyagi nima edi? Shu eshak voqeasidan ko'p xafa bo'lmanglar. Men hozir bu yerda mashinaliklik gapirmayapman. Xo'p. Umuman sug'urta kompaniyalari, lotereyalar xuddi shunaqa ishlaydi. Lotereyalar bizni shariatga ko'ra harom. Fatvolar ham chiqishgan. Sababi sizni g'alabangiz, sizni yutug'ingiz birovni yutqizishini hisobiga bo'lmasligi kerak. Mana masalan, ko'pchilik ibodat deganda faqat namozni tushunib qolgan, ro'zani tushunib qolgan. Namoz o'qisak 24 soatimizni bir 2 soati yetadi-da, 5 vaqt o'qiydigan bo'lsak 1,5 soatda to'liq ado qilsa bo'ladi. Lekin qolgan 21,5 soat, 22 soat nima ish qilamiz? O'shaning uchun Imom Buxoriyda adashmasam bir hadis kelgan. Ibodat 10 qismdir dedi. O'shani 10dan 9'i halol rizq qidirishda deb aytgan. Qolgan 22 soat siz jamiyat bilan, oila bilan aloqada bo'lasizda. O'shalarga husnul xulq qilishimiz, o'shalarga halol narsani topib yedirib olib kelishimiz, bularni hammasi ibodat o'zi aslida. Eng katta, eng ulug' ham ibodat. Hazrat Rumiy aytganku, adashmasam bunaqa edi. Zindagi omad baroyi bandagi, zindagi bebandagi sharmandagi dedi. Hayot qachonki bandalik bilan bo'lsa hayot deydi. Agar bandasizlik bebandalik bilan bo'ladigan bo'lsa u sharmandalikdir dedi. Hamma shu bandalikni mukammal ado qilishni so'raymiz. Boyagi eshak egasi o'xshab qolmaysizlar. Sizni yutishingiz, sizni g'alabangiz birovni yutqizishini hisobiga bo'lmasin hech qachon. Hammamizga Alloh taolo shu halol rizq bersin, avvalo niyatimizni poklasin. Chunki niyatiga qarab oladi hamma. Niyat, fikr o'tgan safar kvant fizikasi haqida u dars qo'ydik-ku. Inshaalloh nasib qilsa marketing darslar tugasa yoki o'rtaroqda bir kvant fizikasi haqida qanday qilib inson qilayotgan duolari, fikrlari, o'ylayotgan o'ylari o'zi aslida bu to'lqin hayotga zarra bo'lib kelishi, hayotga tatbiq qilinishi, real hayotda sizni oldingizdan chiqishiga atab bitta yaxshi broadcast qilamiz, ko'rsatuv. Sabab juda qiziq mavzuda bu. Bunday bitta odam o'ylab tursangiz, u ham sizni haqingizda o'ylayotgan bo'ladi. Ne telefon ushlasangiz
u ham telefonda ishlayotgan bo'ladi. Shunda qo'ng'iroq qilsangiz, hozir haqingizda o'ylab turuvdim deb aytadi. Nimagadir zo'ra bu. Yoki budilnik qo'yib qo'ysangiz, soat 4 qo'yib qo'ysangiz, 3dan 59 minut o'tganda turasiz. Bu ham zo'ra. Umuman ong osti fikrlash, o'sha meni tagim bo'lamas, hammasi zo'r narsalarda bu haqda iloji bo'lsa ko'proq ko'rsatuv qilishimiz kerak, ko'proq fikr yig'ishimiz kerak odamlardan. Sizlarga katta rahmat. Shuncha vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. E'tibor uchun o'sha gap yoqqan bo'lsa, yaqinlarga baham ko'ring. Chunki bekorchi bir foydasiz narsalarni odamlar bir paytda baham ko'rib boshqalarni ongini buzayotganda biz hech bo'lmasa ilm tarqatishimiz kerak. Shunga hech bo'lmasa sababchi bo'lib qolishimiz kerak. Bilmaymiz Xudoga qaysi amalimiz yoqib qoladi. Shunaqa gaplar.